Сталь. Чугун. Arzon, qimmat bir xil modeldagi ikkita stanokni kichkina обзор qilib o'tamiz. MS brendiga tegishli stanok, 3 kilovatli motor, 32 gacha armatura, 36 gacha кругляк bukadi. Kompyuterli, rus tilida. Xuddi shunaqa stanok, faqat narxi arzon. 36 gacha кругляк, 40 gacha armatura bukadi degan 3 kilovatli. Og'irligiga e'tibor beramiz. 150 kilo, 4 santimetr. 3 santimetr. Сталь. Nimaligi noma'lum. Garantiya 1 yil motor reduktor qismiga. Заводской brakka. Ya'ni kichkinagina лайфхак ko'rsataman. Sifatli stanok bilan sifatsizini aniqlash uchun mana shu baraban tagiga shunday qo'lingizni tiqsangiz, butun bo'lishi kerak. Butun quyma, barmog'ingiz hech qayerga kirmaydi, tagi tekis. Arzon stanok bilish uchun shunday barmoq tiqsangiz, barmog'ingiz ichkariga kirib ketadi, tagi bo'sh. Usti bor, tagi bo'sh.